Kredit olish bo'yicha ofislar bor. Qo'yib ochib. Yo'q, bizamizni ne? Mana bayk unday emas u. Baykniki. Yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Bugungi navbatdagi uchrashuvimiz yana bugun 19 mart, yana 2025 yil chorshanba kuni. Agar kimda БРБ bo'yicha yana nodir nima bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, kreditlar masalasi bo'yicha, yana bu yoqda yana chakana bo'yicha, yuridik bo'yicha bolalar. No narsalaringiz bo'lsa, aka, marhamat, agar savolingiz bo'lsa, sizdami, bu yoqdami? Turib aytsangizlar. Assalomu alaykum, mana shu uyda gelinim bor. Shu gelinimni shu qo'shib o'tirmasam degan maqsadda shu uyimizda keldi, bankadan ne olsam deb shuni bir 10 million 15 ming kredit olacak edik. Shu uyimizda. Uyda tadbirkorchilik bilan shug'ullanasiz. Kichkina tijorat etamiz degan maqsadda shuni olib olishadi. Alonbay. Mahalla kesimida berilgan kreditlarimiz mavjud. Mahalla banki hisobotimiz bor. Xotin-qizlar bo'yicha 24 foizdan 3 yil muddatda beramiz. Bank plastik kartasini o'tkazib beriladi. O'zingiz xohlagan tegishli bo'lgan оборудование yoki kerak hujjat hujjatlaringizni sotib olishingiz mumkin. Hozir shaxsiy tasdiqlama hujjatingiz bilan dokumentingizni ishni boshlaymiz hozir. 3 foizdan beramiz. Mahalla bankida berilgan mahalla bo'lgan bo'lsa, qolgan hujjatlarni qo'yib chiqarib beramiz. Yaxshi. Baba, tadbirkormiz, bir shopimiz bor. Quyoshxona bo'yicha kredit olacakman. Hozir sizlardan kredit olib ko'pman. Nima shuni yoqib turib, shu залог ni qo'yib olacakman. Залог ni arzon baholab turibdilar. Shunga bir ozgina yengillik yer baholasa yaxshi chiqib turibdi, natija yaxshi bo'lib turibdi. Quyosh paneli bo'yicha bir 2 megavatt qo'yacakmiz. Xursandman. Komissiya bilan ko'rib chiqib baholab rejalasi. Bu sababi Qishloqjondan chetga joylashgan. Gaz yo'q, ham foydalanmay turibmiz. Bilgan tartibda ko'rib chiqib. Belgilangan tartibda. Ama boqsalar ishlamin odam bor. Faoliyatingiz nima bo'ldi? Bizi оптовый hamma sotib sotamiz. Ha, bo'ldi, masala yo'q. Quyosh paneli bo'lsa, ko'rib berib beringlar, manga javobini aytasizlar. Tamam, bir yordam bersangiz. Bo'ldi, masala yo'q. Keyin menda bir savol bor ekan. Men o'zim kompaniyada ishlayman korporatsiyada. Bizda 7000 nafar boshliq bor. Agar shuni zavod bilan o'tkazib tovar menga naqd pul berib turmaydi, shunday katta summada. Men hozir kichkina 15 ming olib turibman o'zimga. Naqd pul kreditlarimiz bor, maqsadsiz kreditlarimiz bor, nechun bo'lmaydi? Yo'q, hozir 15 million olib turibman. Shu biznesim o'zi nima qilar ekan, men hozir o'zimga zavod so'rab keldim. Uning uchun nima desam, tushunmadim. To'g'risi, avval shug'ullanganim, avval o'zimizda shu 18 foizdan hokimga yordamimizda 10 million olib, ishlab turdim, lekin yetmay turgan hozir 15 million ko'proq olmoqchi edim, lekin 15 million menga nima qilingan ekan. Mikroqarzlarimiz ham bor, mahalla banki mahalla kreditlarimiz ham bor, 65 milliongacha bor naqd pulimiz bor, mikroqarzlarimiz bor 100 milliongacha. Naqd pul beriladimi menga yo o'tkazib beriladi menga? Yo'q, plastikda tashlab beradi. Plastikda tashlab beradi, masala yo'q. Unga ham shunday nima kerakmi? Hozir kim dedingiz? Ikki inson nima qilsin? Kafil. Yo biz kafil. Oyligingiz esa oyligingiz bo'lmasa kafil, bo'lmasa sug'urta. Yine jismoniy o'zingiz ariza yazacakmisiz? Omonboy? Jismoniy shaxs bo'yicha hozir man aytgan, taklif etgan produktimizni taklif etishimiz mumkin sizga. Xohlasangiz jismoniy shaxs kafilligi, jismoniy shaxs kafilligingiz bo'lmasa, kredit qaytmaslik sug'urta polisi bilan ham kredit chiqarib berib bilamiz. Sug'urta sizga kafillik vazifasini bajaradi. 100 milliongacha olaveraman shunda. 60 million so'mgacha 60 olasiz. million. 3 yil muddati 24 foizdan beramiz. Agar 100 million olish niyatingiz bo'lsa, yarov taqdimoti. Qo'shimcha mikroqarz berishimiz ham mumkin. Agar har bir oila tadbirkor dasturida qatnashib, 312 kreditimiz ham bor, 100 million so'm yarovsiz kreditlarimiz ham bor. 100 million so'm. Bundan tashkilot uchun aslida 120 million deb. Yo'q, 100 million, 300 million ancha, 100 millioni yarovsiz beriladi. Har bir oila tadbirkorida dasturida qatnashgan bo'lsangiz, oldin, masalan, jismoniy bo'lsangiz, сразу yuridik ochilasidan ana shu faoliyatingizda beriladi. 7 yil beriladi, 24 foiz. 100 million 7 yil beradi. Avo, 7 yil beriladi, garovsiz beriladi. Yaxshi, o'zimiz yo'nalishimiz bo'yicha ishlab turamiz. Masalan, men. Beriladi. Shu reklama Yo, sizda aylanma mablag'i kerak. Aylanma mablag'i uchun ham beriladi. Uni nelari bor? Yo'nalishlari bor. Qaysi yo'nalish bo'lsa, shunga qarab beriladi. Agar har bola tadbirkorda qatnashmagan bo'lsa, u firma ishlab turgan bo'lsa, firmaga beriladi.